Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan F Manage. Bugun Mr. Pester, ya'ni akam bilan Potga pack opening bo'ladi. Assalomu alaykum hammaga. Уже ikkinchi marta birga video olishimiz. Bundan oldingi ham Potf bilan bo'lgan edi. Bugun sizlar bilan yana o'zini akkauntiga Potf ochamiz. Mana ko'ryapsizlar, 300 coins bor. E free olgansan, freeni. Yo'q, Free bor. Ko'rgan bo'lsanglar, menga ham qiziqayotgan o'yinchi bor bu yerda. Araujo. Mana Araujo. Hali mani videom chiqmadi. Buni birinchi Potfni ko'ryapsizlar. Maniki o'sha Luis Suarez videosi chiqqan. Aytganman, 1,5 ming like bo'lsa, mani kanalimdan keyin o'zimni Potf videom chiqadi deb. Birinchi bo'lib buniki ko'ryapsizlar. Так что bundan keyin manikiga kirib like bosib qo'yinglar, keyin manikida chiqadi. Hozir birinchi bo'lib bunga ochamiz. Xo'sh, menga eng kerakli o'yinchi Araujo birinchi o'rinda, keyin Greenwood, Leao kerak, keyin mana bu Mukiele kerak, оборона. Зверь просто. Hos. Araujo вообще прям jinni, mana realizatsiyalari 90 bo'ladi, игра головой lar вообще зверь. Himoya ja zo'r emas, lekin tezliklari вообще juda zo'r, вообще jinni. Himoyaga qo'yib bo'lmaydi. Himoyada o'ynay turmanglar, mana bo'lmaydi. Stil ham to'g'ri kelmaydi, stati ham вообще bir balo bo'lib yotibdi. Xullas, gapiradigan bo'lsam, men o'zim videomda tushuntiraman hammasini. Hozir bu o'zi tushuntirib, o'zlarini qilsa, men yonida просто o'tirib reaksiya qilib ko'raman hozir. Kim tushayotganini jonli ko'raman. И keyin Greenwood kerak, jinni просто, lekin обводка da, ya'ni double touch yo'q bunda, statistikalari вообще zo'r, dribbling, realizatsiya, finishinglar вообще скорость ускорения просто топ. Lekin double touch kerak, bo'lmasa qiyin bo'ladi. Shu, mana Leao CN karta вообще jinni bo'lib chiqqan Qaysi kerak bu ham. Ekan? Greenwood To'rtta. bilan Greenwood, Araujo, Leao, Mukiele kerak. Boshlaymiz bo'pti, давай. Давай, Freydan. Hozir bitta frey ochamiz. Yozib ketinglar shu joyda kim tushdi sizlarga. Ana bismillahir rohmanir rohim. Ketdi. Araujomi? Kim? Bitta Araujo o'ldiramiz. Araujomi? Yo, man. 93 so'zi. Voy. Maguire. Uy, Maguire soch. Bilmayman, Yaxshi. Qo'yib qo'yamiz. Нормальный lekin. Sato booster. Ja, yomon emas. Xo'sh, bitta mana bu Araujoga kiramiz. Greenwoodga kiramiz. Давай, bitta Greenwoodni berib yuborsam. Bitta yo'q karta hech kimda. Ana ketdi, давай. Greenwood. Kim? Kim bu soch? Voy! Qo'y, yana bitta. Ha, Chelsea. Kim sen o'shani? Kerak hozir. Ismi nima? Achamepong. Achamepong ekan. Ay. Ikkita ham qoldi. Men bosaman, mana qaranglar, men bosaman. Araujo. Hop, Jinni. Kiramiz. Hop, Araujo kerak, Greenwood kerak, Leao kerak. Kim edi yana? Mana Mukele kerak. U Mukele yonida tushibdi. Mukele kerak, Mukele ham. Tepadan bittasi tushsa hammasi 100 o'tdinglarni, 100 101. Давай, ketdik. Давай. Voy, kim bu? Taxtabek tushyapti. Eng oxirida turgan u yerda. Nima omad bunaqa? Bittasini bermadi, хотя бы boru. Oxirgi, mana oxiri bitta qolyapti. Mana qaranglar. Eng oxirida tushdi o'zim. Bosib chiqaring. Keyin состав Voy. Omadsiz kelyapti cho'ta. Bitta o'yinchi Ja. Bersa ham yaxshi bo'lardi hozir. Bismillah. Eng Давай. yomon foto. Bitta xohlaganim. Kim bu endi? Mukelemi? Sen Araujo. Yo, anaqa nima edi? Leo. Ha, Rafael Leao. Leo нормальный. Araujo tushib Bo'ladi. Araujo'ni rosa xohladim lekin. Xo'sh, bolalar, mana ko'rishinglar mumkin. Gameplay qilish uchun akamni iPhone'lariga kirdim. Chunki o'zim telefonim unchalik ja ko'tarmaydi, masalan, снимка ekran qilishni. Hozir asosiy akkauntga o'tib olganman. Hozir shu yoqda bitta teramiz o'yinchilarimizni. Xudo xolasa hozir bitta onlayn match o'ynaymiz. Birinchi соперник imiz va bizada raqib bor. Hozir sizlar bilan matchga go qiladi man qo'limga. Uncha o'rganmayapman, chunki kam o'ynagan. Qani, bismillahir rohmanir rohim. Ketdi. Birinchi bo'lib boshladik. Maguire. Pas Messiga o'tmadi. Ronaldinho bor ekan. Gap yo'q. Voy, nimaga? Anaqa nima edi? Nima deydi? Zamah qilmoqchi edim, o'xshamadi. Achamepong. Maguire. Maguire yaxshi. Sedor. Ketdi Leao, olasanmi? Ничего, да, Zakariya. Jinnisan. Double touch o'xshamayapti, chunki Neymardagi double touch qiladi. Nima bo'ldi? Offside. O'yin chiqmayapti shu yerda. Ничего, mayli, xudo xohlasa hozir yaxshi o'yin ko'rsatamiz jigarlarim. Go, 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 go. Leo yoqyapti menga, qarang, Leoni o'ynatishim kerak. Iloji boricha. UEda ham yaxshi. Leodan zarba, super gol Rafael Leao. Просто вау, просто вау. Просто вау Leao bor-ku, нереальный. Yaxshi, yaxshi. Birinchi gol bor, Leao yondirib oldi. Uy, jinni. Achamepong. Achamepong deyapman. To'g'risi, shunaqaga o'rganib qoldi tilim. Uy, pas o'tmadi. Cannavaro endi по-любому Cannavaro olardi yo'q. Achamepong zo'r o'ynayapti hozir lekin to'g'risi. Ueda. Oy. Ueda. Uy, Achamepong. Harry Maguire. Gap yo'q. Offside. Vay! Nima? Offside. Nicho, nicho. Leo bilan hozir qanaqadir anu joystick bilan qilinadigan nima edi? Dribbling bor-u, surib-surib. Jinni bor-u, Leo prostachi. Uzatma Leo! Voy! Tupoy! Leo, day. Voy, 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 voy. Ko'tara olmayaptimi, ha? Necha, mayli, mayli. Hozir menda bitta zo'r ideya bor. Sizlar ham sinab ko'ringlar. Xo'sh. Mana kim o'rniga? Kim o'rniga? Mayli, buni o'rniga qo'yamiz, ey. Qaranglar. Necha? Bundoq qilamiz-da. Maguire bu yoqqa qo'yamiz. Hozir ko'rib turinglar. Hozir endi Maguire'ga naves qilamiz. Boshi bilan zo'r o'ynaydi Maguire. Qarab turinglar, qarab turinglar. Shu o'rta ochiq qolib ketmasin-da. Ketdi, bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi, cher. Offside bor. Lekin Leo vaqt yo'qotdi menga. Jinni o'ynayapti. Prosta jinni o'ynayapti Leo. Maguire'ga, Harry Maguire. Harry Maguire. U edi ekan bu. U edi ochilyapti. Voy, ne Maguire'ga, u edi ochilyotdi. O, Achamepong zo'r lekin. Mana, davay, Maguire. Maguire, go, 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 go. Maguire, go. Urasan, jigarim, urasan. Maguire, voy jinni! Voy, nima gol bo'lmaydi? Jinni Maguire. Ahmoq. Zo'r o'ynadi lekin. Давай, давай, Batistuta. Tutta Batis. Voy. Harry. Maguire dribling qilmoqchiman. Voy, Maguire yopyapti-da bu. Voy, tep, tep. Maguire. Давай, Maguire tep. Uf. Maguire. Maguire'ni urmoqchiman, ey, bolalar, Maguire bilan. Acham berma. Mana Maguire bilan o'ynash oqibati. Hechqisi yo'q. Просто men Maguire bilan o'ynagim kelyapti-da, yomon gol urgim kelyapti Maguire bilan bor-ku.